Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Ancha tanaffusdan keyin yana biz yana videolar chiqarishni boshladik. Ayrim bir sabablarga ko'ra video qo'yolmay qoldik orada. Xo'p, bu Pony mis motorimiz Buxoroga ketyapti. Xudo xolasa Buxoroga yo'lga chiqishyapti. Bu kimga shunaqa дробилка lar zarur bo'lsa, доставка qilib yetkazib beramiz. 3 oy motoriga garantiyalari bilan chiroyli holatda yetkazib beriladi. Дробилка miz mana. Hozirda shu narsani yo'lga qo'ydik. Mustang universal дробилка lari kafolat xati muddatli to'lovga. Muddatli kafolat xati. Xo'p, muddati yoziladi, tepaga, pastga berilgan sana yoziladi. 3 oygacha garantiya beramiz. Обязательный pechatlarimiz bilan birgalikda bo'ladi. Bular bu motorlarimiz motor bosilayotgan holatda bu дробилка larimizda. Mana. Alyumin, mis kimga zarur bo'lsa, alyuminga ham 3 oy garantiya, misga ham 3 oy garantiya, motorini o'ziga. Qolgan сварка sohalariga 1 yil davomida garantiyasini qilib beramiz. Xo'p, balonchali variantimiz, misli variantimiz, xo'p. Jiguli маховик ligi bor. Mana Jiguli маховик ligi. Keyin nima deydi? Seximizda ishlar to'xtagan yo'q, ketyapti mana. Terilayotgan joyi, oyoq qo'yilayotgan joyi shu holatda bo'ladi. Kimga shuna дробилка lar zarur bo'lsa, qo'rqmasdan garantiya berilaveradi. Biz beraveramiz, заказ ni beraverasizlar, biz qo'rqmasdan garantiyalarni qilib beraveramiz. Дробилка larimiz chiqyapti. Like bosib, obunani bo'lib qo'yasizlar. Xudo xolasa, haligi bir o'yinlarimiz bor. Endi biror oyda плюс минус Xudo xolasa bitta obunachimga bitta дробилка beraman degan joyim bor. Xudo xolasa o'sha дробилка mizni ham yo'lga qo'yib chiqarib beramiz. Kimga shunaqa дробилка lar zarur bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Доставка lar O'zbekiston bo'ylab bepul yetkazib beramiz. Like bosamiz, obuna bo'lib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.